Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillazî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen. وَإِنْ شِئْتَ جَعَلْتَ الْحَزْنَ سَهْلًا بِقُدْرَتِكَ يَا اَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ Elbette dini diyanetimizni o'rganib, ma'rifatimizni mukammallashtirib borishimiz biz o'zimiz uchun ham, biz bilan birga yashaydigan qavmlar uchun ham va butun dunyo uchun ham katta xayr-baraka bo'ladi. Chunki musulmon inson haqiqiy musulmon bo'ladigan bo'lsa, dinini, haqiqiy ma'rifatini tushunib yetgan bo'lsa, o'ziga ham, o'zgaga ham faqat yaxshilik qiladi xolos. Alloh ko'rsatmasin, noto'g'ri tushunib qolgan bo'lsa, qing'ir-qiyshiq yo'llarga kirib qolgan bo'lsa, musulmonman degan da'vosi bo'lsa ham o'zini ham avora qiladi, o'zgalarni ham avora qilib har xil noto'g'ri bir holatlarga afsus qiladigan, demak, yo'llarga o'tib qolish xavfi bor. Ana shu e'tibordan dinimizni yaxshilab o'rganib borishimiz, xususan ruhiy tarbiyaga e'tibor berishimiz, odob, axloq masalalari, go'zal islomiy insoniy sifatlarni o'zimizda mujassam qilish uchun harakatimiz hamma uchun foydali bo'ladi. Ana shu e'tibordan mana 3-chi yili ruhiy tarbiya deb nomlangan umumiy sarloha ostida suhbatlar o'tkazib kelyapmiz. Alhamdulillah bu suhbatlarning samaralari ko'rinib ham boryapti. Mana bu yil xulqlanish deb atalmish 3-chi qismi suhbatlari bo'lyapti. Bir necha kunlardan beri masjidlarimizda Alloh subhanahu va taoloning xulqlari bilan xulqlanish to'g'risida gap aytyapmiz va o'sha Alloh subhanahu va taolo o'ziga xos bo'lgan sifatlardan ba'zilaridan bandalarini ham bahramand qilish irodasi ketganlaridan o'sha ilohi Allohning ismi bo'lgan ismlardan bandalarining nasibasi qanday va qancha bo'lishi to'g'risida gapirib kelmoqdamiz. Bugun mazkur va mashhur sahih hadisda kelgan Allohning 99 go'zal ismidan biri Al-Hakim ismi va undan siz bilan biz ojiz bandalarni nasibamiz qancha va qanday bo'lishi to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ojizona bir harakat qilib ko'ramiz. Al-Hakim so'zi hikmat degan mastardan olingan bo'lib, hikmatning ma'nosi isloh qilish uchun man qilmoq. Ya'ni yaxshilik yo'lida bir narsani man qilmoq. Aytaylik, faraz uchun, tushunish uchun birov boshqa o'zidan kuchsizroq bir kishini kaltaklayapti. Ana shu kaltaklayotgan odamni boshqaga zulm qilishdan man qilish isloh uchun bo'ladi. Ya'ni yaxshilik uchun. Birovga zulm qilmasin. O'sha nafaqat kalta yeyayotgan, balki urayotgan ham gunohdan to'siladi. Ana o'shani borib qo'lidan ushab zulm qilishdan to'xtatish hikmat bo'ladi. Isloh uchun qilayotgan ishidan man qilindi. Bir odam aroq ichishga o'rganib qolgan, Xudo o'zi saqlasin. Shuni ichmaslik yo'lini man qilsa, bu ham hikmat. Chunki uni isloh qilish uchun, to'g'rilash uchun, yomonlikdan qaytarish uchun man qilingan bo'ladi. Ana isloh uchun man qilishni hikmat deb ataladi. Arablarda otni suluvini hakama deyiladi. Suluv degani ot yoki shunga o'xshagan mininadigan hayvonlarga yugan solinadi.
yugan saptırıp nima keyin jilovini mingan odam tutib turadi. O'sha jilovini uchidan u yoqidan bu yoqidan bir temir halqa bo'ladi-da, hayvonning og'ziga kirgizib qo'yiladi. Qimillab turadi, lekin turadi ichida. Menib ketayotgan odam o'ng tarafga torsa, haligi narsa hayvonning kallasini bu yoqqa buradi, bu yoqqa buriladi, chapga bo'lsa chapga, yoki to'xtatmas bo'lsa to'g'ri tortadi, kallasi ko'tarilib to'xtaydi. Demak, minuvchi, minib ketayotgan kishi ning demak idrodasidan tashqari tarafga ketishini man qilish uchun hakama qo'yilgan. Ana shuni hakama deyiladi. Demak, burilib boshqa yoqqa ketyapsa tortib to'g'rilab qo'yadi. Isloh uchun, yo'lni to'g'rilash uchun o'tgan nima mingan hayvonini tortib to'g'rilab qo'ydi. Isloh uchun man qildi. To'g'riga ketyapti, o'zi aslida o'ngga burilish kerak. O'ng tarafdagi jilovni torsa, haligi hakama buni buradida kallasi burilib, hayvon bu yoqqa buriladi. Ana mana shuni hakama deyiladi. Xuddi shu so'z hukmga ham ishlatiladi. Hukm. Ana hukm qildi. Hukm chiqdi. Hukumat. So'zlari nima? Man qiluvchi, isloh uchun man qilinadi. Birov-birovni, demak, haqqini yegan bo'lsa, mahkama hukm chiqarib, haqqini olib beradi. Haqqini yegan zulmkor insonni isloh uchun zulmkorlikdan man qilib, birovni haqqini yeyishdan to'xtatib, haq egasiga qaytarib beradi. Shuning uchun hukm deyiladi. Ana hakama so'zining ma'nosi shunday teran, chuqur ma'no. Ana endi hikmat ham johillikni man qiluvchi narsa bo'lgani uchun hikmat deyilgan. Johillik, ya'ni bir narsani bilmaslik, noto'g'ri tasarruf qilish, o'rnidan boshqa yoqqa qo'yish, adashu kabi narsalarni to'g'rilaydigan narsani hikmat deyiladi. Alloh subhanahu va taoloning hakim sifati ana shu. Bandalarini, mahluqotlarini, demak, isloh qilish uchun yomon narsalarni man qiluvchi zot hisoblanadi. Shu bilan birga Alloh subhanahu va taolo hakim sifatini, hikmat fe'lini o'zining yaratgan mahluqotlariga ham o'zi Qur'onida nisbat bergan. Alloh subhanahu va taolo Yunus surasida marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Luqman surasida alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Ana ushbu ikki oyatda kitob hakim deb sifatlanyapti. Ya'niki hikmatli kitob. Hikmatli kitob Qur'oni Karim. Ana Alloh o'zining Qur'onini hakim kitob, hikmatli kitob deb ikkita oyatda aytdi, boshqa yerda yana bor. Bir qancha joylarda Qur'onni Alloh taolo Qur'onni o'zida hakim, hikmatli kitob deb atagan. Chunki Qur'oni Karimning har bir so'zi hikmat. Qur'onni hamma so'zini hisoblab chiqsa birorta behikmati yo'q. Har bir oyati hikmat. Har bir jumlasi hikmat. Har bir qissasi hikmat. Har bir hukmi hikmat. Har bir aytgan gapi hikmat. Hikmatdan xoli emas. Shuning uchun ana hakim kitob deb Alloh subhanahu va taolo o'zini bu kitobini nomlagan, sifatlagan. Yasin surasida Alloh taolo Yasin va Qur'onil Hakim deb Qur'onni hikmatli ekanligi bilan qasam ichadi. Qur'onda Alloh qasam ichadigan narsalar, demak, o'zi yaratgan mahluqotlar bo'lishi mumkin. Mana Qur'on bilan qasam ichyapti. Boshqa yerda vattina va zaytun deb boshqa o'simliklar bilan qasam ichgan. Alloh behudaga qasam ichmaydi. O'zi yaratgan narsalar o'ziga xos narsalar bilan. Demak, shu yerda Qur'oni Karimni hakimligi bilan qasam ichishini o'zi Qur'onning buyukligiga, hikmatining buyukligiga alohida e'tibor tortish uchun xizmat qiladigan narsa ekanligidan kelib chiqadi. Ana mana shu hikmatlar tufayli Qur'oni Karimni
hakim sifati ham borgan Qur'onni o'zida kelgan. Ruhiy tarbiya mashoyixlari hikmatni turlicha ta'rif qiladilar. Imom G'azoli aytadilarki, go'zal ishlarga erishish uchun go'zal ilmlarni egallashdan iborat bo'lgan narsa hikmatdir. Ya'ni hamma tarafdan go'zallik, noto'g'rilik, xunuklik, noqulaylik yo'q. Go'zal natijalarga erishib, go'zal ishlarni qilish uchun go'zal ilmlarni o'rganish hikmatdir. Boshqa bir hukamolar aytadiki, hikmat inson nafsini turlik ma'naviy ma'rifat bilan boyitib, shariat ko'rsatgan takliflarni amalga oshirish uchun uning nafsida doimiy bardavom malaka hosil qilish hikmatdir. Ya'ni bir insonda malaka paydo bo'lgan. U malaka doim go'zallikni izlaydi va qiladigan ishlari shariatga muvofiq bo'lishini ta'minlaydi. Ana o'sha hikmat ekan. Yana bir tarafda aytiladiki, hikmat haqni haq ekani uchun o'rganish. Haqni haq ekani uchun o'rgan, boshqa narsa emas. Haq shu, haqiqat shuning uchun, haqiqatligi uchun o'rganaman deb o'rganish va ana Allohni shariatidagi takliflariga ixlos bilan amal qilish hikmatdir. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda hikmat so'zini juda ko'p ma'nolarga ishlatgan. Hammasi haqiqatdan hikmat ekanligidan dalolat beradi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. الله تعالى أشبه آيات كريمة ده مرحمت قلب أتياب ديكي خدت بز سزلرنين إچينجز ده وزينجز دن رسول يبرغانمز كبا يعني بو إسلام أمتي أچون بيوك فخر. Alloh aytyapti, sizni ichingizdan rasul yubordi deyapti. Osmondan tushirgani yo'q, boshqa yerdan olib kelgani yo'q. Aynan shu ummatni ichidan nabiy tanlab oldi. Ana endi o'sha ummatni ichidan tanlab olingan Allohning mahbub nabiysini sifatlayapti Alloh taolo. Yatlu alaykum ayatina. U sizlarga bizning oyatlarimizni tilovat qilib beradi. Qur'on oyatlarini Nabiy alayhissalotu vassalom ummatlariga tilovat qilib berganlar, yetkazganlar, hamma tarafdan bekamu ko'z omonatni ado etganlar. Va yuzakkikum, va sizlarni o'sha payg'ambar poklaydir, gunohlardan poklaydi, yomon axloqlardan poklaydi, nafsingizni poklaydi, axloqingizni poklaydi, vujudingizni poklaydi, hamma tarafingizni poklaydi. Va yuallimukumul kitoba val hikma, va sizlarga kitobni ta'lim beradi va hikmatni ta'lim beradi. Mana shu yerda barcha mufassir ulamolarimiz shu yerdagi hikmatdan murod sunnatdir deganlar. Kitob va sunnat. Va yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, va siz bilmagan narsalarni ta'lim beradi. Ana hikmat Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning sunnatlari ekan shu oyatda. Haqiqatan Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning sunnatlari to'la to'kis hikmatdir. Hikmatdan boshqa narsa emasdir. Qilgan amallarini hammasi hikmat. Aytgan hadislarining barchasi hikmat. Dunyoda hamma olimlar ittifoq qilishib, musulmon ulamolar aytishganki, Qur'ondan keyingi turadigan ikkinchi so'z Rasulullohni hadislari. Balog'at jihatidan, fasohat jihatidan, hikmat jihatidan, purma'nolik jihatidan, hamma tarafdan ustun turadigan narsa. Ana sunnatni hikmat deyishi shundan. Sunnatda bugundan boshlab bilaydikki, mana bu Rasulullohning sunnatidir, mana bu hadislaridir deb sahih rivoyat bilan kelgan bo'lsa, bu hammasi hikmat.
behikmat emas. Ana uni o'rgangan, unga amal qilgan odam ilohiy hikmatni, nabaviy hikmatni o'rgangan bo'ladi va o'sha ilohiy nabaviy hikmatga amal qilgan bo'ladi. Qur'oni Karimda hikmat so'zi ba'zi bir paytlarda shariat ma'nosida ham kelgan ekan. Alloh subhanahu va taolo Isa alayhisalomning haqida Qur'oni Karimda so'z yuritib kelib va yuallimuhum va yuallimuhul kitoba val hikmata vat tavrota val injil degan. Alloh unga, ya'ni Isoga kitobni, hikmatni, Tavrot va Injilni o'rgatadi. Ta'lim beradi. Mana shu yerdagi hikmatdan ma'no shariat. Ya'ni Iso alayhissalomning dinini shariati. Shariatni Alloh taolo o'zi ta'lim beradi. Iso alayhissalom qavmlarini unga chaqiradilar. Oldindagi kitobni, demak, tafsirchilarimiz o'quv yozuv ishlari deb tafsir qilishgan. Chunki orqada Injil kelyapti. Va Iso alayhissalomga Tavrot va Injilni ham o'rgatadi deyapti. Tavrot o'zi Musa alayhissalomga tushgan. Injil va Iso alayhissalom Tavrot va Musa alayhissalomning shariatini to'ldirish uchun kelgan. Shuning uchun Iso alayhissalomga Tavrotni ham o'rgatib turib, Injilni o'zlariga alohida to'ldiruvchi ta'limot sifatida, ya'ni Tavrot ta'limotlarini to'ldiruvchi ta'limot sifatida nozil qilgan va shuni aytmoqda. Demak, Allohning shariatini ham Qur'oni Karim hikmat degan. Haqiqatan shariat borki, Allohniki bo'lsa hikmatdan iboratdir. Shariatni har bir hukmi hikmatdir. Har bir taqsimoti, har bir ta'limoti, har bir ko'rsatmasi, har bir ibodati shariatda nimaiki bo'lsa hikmatdan xoli emas. Faqat hikmat va hikmat va hikmatdir. Chunki Qur'on buni o'zi tasdiqlab turibdi, aytib turibdi, deb turibdi. Qur'oni Karimda hikmat so'zi ba'zi vaqtlarda nubuvvat, ya'niki payg'ambarlik ma'nosida kelgani ham bor ekan. Alloh taolo aytadiki, "Va qatala Davud Jaluta va ataahu Allohul mulka val hikmata." Davud Jalutni qatl qildi va Alloh unga kitobni va hikmatni berdi. Shu yerdagi ma'no, demak, kitob bu Tavrot, hikmat nubuvvat, payg'ambarlik. Va ataahu Allohul mulka val hikmata. Mulk podshohlik va payg'ambarlikni berdi. Davud alayhissalomning qissalari ma'lum, mashhur. O'sha yoshligidan askar bo'lganlar ana shu Jalut degan katta, demak, jabbor zolimni askari bilan jang qilganlar, jangda Davud alayhissalom, demak, o'sha Jalutni qatl qilganlaridan keyin Alloh taolo u kishiga mulk va hikmatni, podshohlik va nubuvvatni, payg'ambarlikni bergan. Payg'ambarlar ichida alayhissalom podshoh bo'lganlari yagona zot shu kishi. Qolgan payg'ambarlarda mulk yo'q, ya'ni podshohlik yo'q. Lekin Davud alayhissalomga Alloh shuni o'zi iroda qilgan, ham podshohlikni, ham nubuvvatni, payg'ambarlikni bergan va u kishiga kitob tushirgan, shariat bergan. Bu hammasi ma'lum va mashhur haqiqatdir. Demak, nubuvvat Alloh subhanahu va taolo tarafidan yuborilgan payg'ambarlik ham hikmatdan iboratdir. Payg'ambarlik hikmat bo'lmasa nima hikmat bo'ladi? Hamma yo'g'i hikmat. Hamma yo'g'i hikmatdan iboratdir. Shuningdek, Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomi sharifida hikmat so'zini to'g'ri ish, foydali ish ma'nosida ham ishlatgan. Va yu'til hikmata man yasha va man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathira. Alloh kimga xohlasa, o'shanga hikmatni beradi. Kimga hikmat berilsa,
unga juda ko'p xayr baraka berilgan bo'ladi. Mana shu yerdagi hikmat so'zidan maqsad deydi ulamolarimiz, demak, yaxshi raviyada chiroyli ish yuritish ma'nosida keladi. Hamma narsani o'rniga o'yiniga qo'yib, xato qilmasdan, behuda isrof unaqa narsalarni birortasini qilmasdan ishni yaxshi olib yuritgan odamni, unumlik ish oboradigan ishboshini hakim rahbar deydilar ekan, hikmatli ish qiladi deb baholanar ekan. Shuningdek Alloh subhanahu va taolo hikmat so'zini Qur'oni Karimda yumshoq so'z, odamlarga yoqadigan muomala ma'nosida ham ishlatgan ekan. Aytadiki, ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati va jadilhum billati ahsan. Robbingni yo'liga hikmat bilan va yaxshi mau'iza bilan chaqirgin va ular bilan yaxshi, go'zal tarzda mujolada qilib tortishuv olib borgin deydi. Mana shu yerda Allohning yo'lini bayon qiluvchi, tushuntirib beruvchi kishilarga ham Alloh taolo hikmat bilan ish tutish, yuritish, ularga gapiradigan gapini hikmat bilan gapirishni tayinlab amr qilyapti. Bu endi o'sha xitob, ya'niki gapirilayotgan odam, gapirilayotgan odamga kimligiga qarab, ilmiy saviyasiga qarab, tushunchasiga qarab, o'sha odamni yashab turgan sharoitiga, atrof janubidagi turli ta'sir doiralariga qarab turib gapirishni hikmat bilan gapirish deyiladi. Rasul akram alayhissalatu vasallam shunday qilganlar. Kelib suhbatdosh o'zini ko'rsatib bir savol bersa, boshqa bo'lsa, uni kimligini bilib turib shunga yarasha javob qilganlar. Sahrodan kelgan arabiyga, alohida javob qilganlar. Shaharda o'sgan tojirga alohida muomala qilganlar. Boshqa dindan vakil bo'lib kelganlarga o'ziga yarasha muomala qilganlar. Har bir shaxsni, har bir odamni, demak, saviyasiga qarab, tushunchasiga qarab, muomalasiga qarab, ana shu gapni ko'tarishiga qarab muomala qilganlar. Mana ana shuni o'zi ham hikmat bo'lar ekan. Bo'lmasa, hikmat bo'lmasa, birovni dinga chaqiraman deb uni bezitib qo'yish hech narsa emas. Ko'p holatlarda shunaqa bo'ladi. O'sha saviyani bilmasdan, hikmatni ishga solmasdan, noo'rin gapirib qo'yib, noo'rin tasarruf qilib qo'yib, odamlarni aynitib qo'yish holatlari bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vassalom ana hakimlarni imomi hisoblanadilar. Ularni sunnatlari hikmat dedik, hadislari hikmat dedik, shariatlari hikmat dedik, kitoblari hikmat dedik, shaxsiyatlari ham hikmat, hamma tarafdan, demak, hikmat bilan o'ralgan, burkangan, hikmatni bayrog'ini yuqori ko'targan Allohning mahbub rasuli, nabisi bo'ladilar. Ana o'z zoti va barakotini hadisi shariflarida ham hikmat to'g'risida siz bilan biz ummatlarga ko'pgina ta'limotlar kelgan. Shulardan birida Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, al-kalimatul hakimatu dallatul mu'mini fa haythu wajadaha huwa ahaqqu biha. Hikmatli kalima, hikmatli so'z mu'minni yo'qotib qo'yib izlab yurgan narsasidir. Uni qayerdan topsa, mu'min unga eng haqli odam bo'ladi. Ya'ni hikmat borki, mu'min boshqalardan haqli olishi kerak. Hikmatli so'zdir, hikmatli gapdir, hikmatli ishdir, hikmatli sunnatdir, nima bo'lsa ham yo'qotib qo'yib izlab yurgan narsasi. Qayerdan ko'rinib qolsa, mana shu hikmat desa mu'min odam olishi kerak. Mana shu hadis va shunga o'xshagan hadis shariflarini sharhida ulamolarimiz aytadilarki, mana shu hadisga asoslanib din, aqida masalalaridan boshqa ilmlarni musulmon emas kishilardan o'rganish ham kerak. Misol uchun musulmonlarning ichida bir ilmdan mutaxassis yo'q.
Lekin shunga jamiyat muhtoj. Bu ilmni, demak, musulmon emas qavmlardan o'rganmasa, boshqa tarafdan o'rganish imkoni yo'q. Ana musulmonlar shuni ta'minlashi kerak. Ulardan borib, ana shu hikmatni, xuddi yo'qotib qo'ygan narsasini topgandek olishi, uni ixlos bilan o'rganishi va kelib o'z qavmiga mana shu sohada xizmat qilishi kerak. Va bunga amal ham qilingan. Hozirgi kunda ham mana ko'pgina tabiiy ilmlarda musulmonlar ming afsuslarki qoloq bo'lishib qolgan. Ko'proq ana shu ilmlar rivojlangan musulmon emas yurtlarga talabalarni yuborishadi. Ular o'qib, o'rganib kelib, o'zining yurtida o'sha mutaxassislik bo'yicha eliga, yurtiga, xalqiga xizmat qilishadi. Ana shu e'tibordan siz bilan biz ham mana shu haqiqatni yaxshi tushunib yetishimiz kerak. O'zimizning ichimizdan, jamiyatimizdan, jamiyatga, uning a'zolariga, xalqqa, elga, yurtga, vatanga foydali bo'lgan ilmlarni o'rganib, o'zimizga yetarli mutaxassislarni tanlash, ularga o'sha kerakli narsalarni, demak, muhayyo qilib berish kabi bir qancha narsalarni, demak, yo'lga qo'yishimiz kerak. Ana shu narsalarni o'rganib, kelib ixlos bilan xalqiga, eliga, yurtiga xizmat qilsa, ushbu hadisga amal qilgan savobini oladi inshaalloh. Rasul akram alayhissalotu vassalomni mashhur hadislari bor. Man baytni yaqin, ya'ni baytullohni yonida uyg'oq bilan uxlaganni orasida turgan edim, ikki kishi huzurimga keldi deydilar. Ular bir tilla jomni ko'tarishib keldi. Jom to'la iymon va hikmat bor edi. So'ng Rasulullohni qorinlarini yorishdi. Mana shu ko'kragining pastidan qorinni oxirigacha yorishdi-da, Zamzam bilan ichkarini yaxshilab yuvishdi. Keyin jomni olib, iymon va hikmat to'la jomni olib, qoringa, demak, quyishdi, to'ldirishdi-da, keyin o'rnini bekitib tikib qo'yishdi. Bu mashhur hadis, Imom Buxoriy, Imom Muslim hamma rivoyat qilgan hadis. Ana Rasul akram alayhissalotu vassalomning iymonlari, hikmatlari qay darajada Alloh subhanahu va taoloni tarafidan taqdim etilganligini mana shu hadisi sharif siz bilan bizga bayonini qilib beradi. Habibimiz, nabiyimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan yana birida aytiladiki, La halima illa zu asratin va la hakima illa zu tajrubatin. Qoqilmaguncha halim bo'lmas, tajriba ko'rmaguncha hakim bo'lmas. Demak, halim bo'lish uchun bir-ikki boshi yer-yerga devorga urilib, qoqilib, oyog'i yorilib, boshqa bo'lib, sekin-sekin keyin halim bo'lar ekan. Hakim bo'lib, hikmatli bo'lib, hakimlik darajasiga erishish uchun esa ancha tajriba kerak ekan. Ko'rib, bilib, mulohaza qilib, mana bu xato ekan, bunda qilsa to'g'ri bo'lar ekan, buni hikmati shu yerda ekan degan ma'nolarda tajribalarini orttirib borib, inson hakim bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlarining mashhur, demak, hadislarida yamanliklarni ham hakimlikka, ya'niki hikmatga mansub kishilar ekanligini val hikmati yamaniya degan so'z bilan ifoda etganlar. Xo'p, Rasul akram alayhissalotu vassalom yana o'z hadislaridan birida Inna minash shi'ri la hikmatan deganlar. Albatta, she'rda ham, ba'zi she'rlarda ham hikmat bordir deganlar. Ya'niki, shoirlarni aytgan she'rlari hammasi ham buzuq, noto'g'ri emas. Ularning ichida hikmat to'la, hikmatli she'rlar ham bor degan ma'noni Rasul akram alayhissalotu vassalom aytganlar. Bu hadisni aytganlarida bir arab odam kelib Rasulullohning huzurida ko'pchilikning ichida hamma gapirganda hamma jim bo'lib qolgan, qoyil qolib.
Shunda aytganlar: "Inna minal bayani la sahran va inna minash sha'ri la hikmatan." Bayonda, ya'ni odamlarga gapirishda sehrdan bir bo'lak bor. Hali odamlar sehrlab qo'ydi-da gapirib. Va she'rda hikmat bor dedilar. Haqiqatan Rasul akram alayhissalotu vasallamning shoirlari Hasan ibn Sabit radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Ravoha radhiyallohu anhu va shunga o'xshagan she'r aytuvchi sahobalarni she'rlari pur hikmat bo'lgan. Nihoyatda buyuk ma'nolarni anglatuvchi she'rlar bo'lgan. Undan keyingi o'tgan xalqlar, musulmon xalqlarining barchalarida ham shoirlari odob, axloq, insoniy go'zal sifatlar, shijoat, mardlik kabi islomiy ma'nolarni baytga solib she'r qilishgan. Ma'mun Harunur Rashidning o'g'li Ma'munning davrida akademiya tuzilib, dunyo xalqlarini ko'plab kitoblarini tarjima qilingan. Falsafa kitoblari bormi, Kalila Dimna bormi, hammasini o'sha vaqtda qilingan. Kalila va Dimnani o'zi asl nusxasi yo'q, hindcha bo'lgan, yo'q, arabchadan dunyoga tarqalgan. Ashunaqa tarjimadinlik ishi juda katta miqyosda olib borilgan. Shunda bir bayt ham she'r tarjima qilishmagan. Chunki boshqa she'rlar musulmonlarning she'rining oldida hech narsa bo'lmagan o'sha vaqtda. Yoqmaganda shu ham she'rmi degan qarash. Ana bizi yurtimizda ham buyuk shoirlar, Alisher Navoiy, Lutfi, Nizomiy, boshqa shu o'zimizning buyuk shoirlarimiz o'tgan, hammalarining she'ri asosan islomiy ma'nolarini hikmati bilan yo'g'urilgan she'rlar. Shuning uchun hozirgacha ulug'lanib kelyapti. Shuning uchun hozirgacha o'qilib, o'rganib kelinyapti. Odob, axloq, insoniy fazilatlarni manbasi sifatida qaralib kelyapti. Ana Rasul akram alayhissalatu vasallamni inna minash sha'ri la hikmatan degan hadisi shariflaridan ruhlangan shoirlarimiz ana shunaqa hikmatlik asarlar yozish, insonlarni hikmatga chaqirish ma'nosida juda ko'p ishlarni qilishgan. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasul akram alayhissalatu vasallam mani yelkamdan quchoqlab o'zlariga tortdilar-da, Allohumma allimhul hikmata dedilar. Allohim bunga hikmatni ta'lim bergin dedilar. Ikkinchi rivoyatda ikki marta duo qildilar deyiladi. Ana shu duo qabul bo'lgan. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu islom ummatini ilm dengizi degan unvonni olganlar. U kishichalik ilmi bor sahoba bo'lmagan o'zining vaqtida. Rasul akram alayhissalotu vasallamning hikmat berilishini so'rab qilgan duolarining barakati shu darajaga yetgan. Ana biz ham o'rganishimiz kerak ekan yoshlarimizga shu ilm so'rab, hikmat so'rab, duogo'ylarimiz duo qilib qolsa, Alloh qabul qilib qolsa, ichlaridan shu Abdulloh ibn Abbosga o'xshagan katta ilmli kishilar el uchun, yurt uchun, vatan uchun, xalq uchun, dini diyonat uchun xizmat qiladigan olimlar chiqsa juda ulug' ish bo'ladi. Ana shu kabi demak hikmat mana shu ma'nolarni anglatadi. Shuning uchun musulmon ummati doim hikmatga talib bo'lgan, hikmatni yo'qotgan narsasi deb izlab yurgan va juda ko'p xayr barakotga erishgan. O'tgan azizlardan ba'zilari aytadilarki, do'stni do'stga qiladigan eng yaxshi sovg'asi hikmatli so'zdir. Boshqa birlar aytadi, tabiblar parhez tibni asosi ekanligiga ittifoq qilishgan. Hukamolar sukut hikmatni asosi ekanligiga ittifoq qilishgan. Ana hikmat bilan gapirish, hikmat bilan ish tutish, hikmat bilan oila yuritish, hikmat bilan muomala qilish, hikmat bilan yashash insonni bu dunyo va oxiratdagi saodat hisoblanadi. Doimiy ravishda baxtga, saodatga erishtiradi. Odamlarga mahbub qiladi, Alloh taologa mahbub qiladi. Voya juda ko'p xayr barakotlarga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hikmat demak sifatidan nasibador qilsin. Shu nasibamizni ko'paytirsin. Hammalarimiz hikmatli ish tutib yurishimizni, hikmatdan manfaat topishimizni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Bar sifati bir so'zidan olingan. Arabcha bir so'zi yaxshilikni umumiy ma'nosini ifoda qiladi.